Kelaverasizlar jigarlar. Joylarimiz luks, muzda jigarlar, joylar mana. Sovuq choylargacha bor. 2 kunda akti konditsioner ham qo'yamiz, xudo xohlasa, ikki tomonga bittadan. Kelaverasizlar. Mana mana yerda ko'pchilik o'tirgan oshna-og'aynilarga ham mana joy bor. Kutib qolamiz jigarlar. Ayb aka qassob haqiqiy xalq o'g'lida qarani de. Tindirib qo'ygan uni. O'tiradigan divanli stollargacha. Oy dod, ventilatorlar nima deyapti? 2 kunda akti konditsionerlar nima deyishini ko'rasizlar jigarlar. Oshimiz pishib qoldi. Voy dod, kompotlar nima deyapti jigarlar? Sovuq choylar nima deyapti? Shakaroblar nomer 1 jigarlar, kelaverasizlar. Voy dod. Joylar serob jigarlar. Assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar? Kelaverasizlar sheyga, shashlikxonaga xizmat yenadamiz, kelaveringlar. Sog' bo'lasiz. Mesniy go'shtlarda o'zlari so'yishadi, qassobxonalari bor. Jigarlar. Buqa go'sht.